Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan jamoamiz. Hurmatli do'stlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekda mana shu ko'prikda harbiy firmasiga keldik. Xudo xolasi yangi partiya mollari kelgan, ko'rsatib o'tamiz. Bugun 18 aprel haftaning seshanba kuni. Halilbek, assalomu alaykum. Okay, assalomu alaykum. Hurmat do'stlar, bu ikkala mol sotilgan. Prosta narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Narxda yangi kelgan mollar ko'rsatib o'taman. Hozir bu yerda ikkala mol tug'di berish sotiladi, hali? Tug'di berish sotilgan, aka. Aha, mana. Mana bittasi tug'di. Onasi bu qancha? 10 ajim bu. Ha, 10 ajim aka. 10 ajim. Mana, Parkentda bir akamiz olgan ekan. Parkentda aka olgan edi, tug'di berishga bittasi qoldi. 90 ming olib ketamiz. Olib ketishadi. Olib ketiladi, ha? Mana mol, aka. Ha, ko'rsatib beraylik. Chiroyli narxda berishyapti. Ikkalasini 49 millionga berganman, Jamol aka. 49 millionga beraman. Ikkalasini tug'di berishga. Mana bu bo'l, mana. Qo'y boring. Mana aka. Bo'l, qarang, bo'y, bir dunyo, ha? Et boring o'zingiz. Et chiroyli. Lekin mol. Jamol aka. Nechta sut berar ekan, ha, Halbek? Bizniki 25 ta 30 ta, aka. Bumi? Biz endi kamini berganmiz. Xudo xolos o'tdi. Nechtaga beryapsiz? 25 tagiga berganmiz. 25 tagiga. To'zing, hayda olmayman qarab. Sekin shoshmay. Mashinasi nomerini qarang. Yerini qarang, yettalarini. Halbek, bu nomeri ham. Rossiyadan kirib kelgan mollar, aka. 49 ga beryapsiz mekon. Kelasini 49 ga bergan edim. Tug'dirib berishiga? Tug'dirib berishiga. Agar yo'q. Chiroyli narxda bo'lgan ekan. Bo'ldi, bir o'raring. Hozir chiqsin. Agar 49 millionga sotilgan mollar ekan, ko'rsatib beryapmiz. Chiroylar. Mollar holati yaxshi. 50 mol ko'rsatmasi. Nargisi ham tursa, olib ketar ekan, xudo xolasa. Qo'y. Buni sug'os. Bolasi buni ajam mana. Qo'zi, qo'zi. Halbek. O'ke. Bunisi qachon tug'adi endi? Bu ham 10 kunda tug'adi, xudo xolasa. 10 kunda? Ha, 10 kunda tug'adi. 49 ga bergan bo'lsangiz 24.5 dan bo'ldi. 26 ga 23 berdim. 26 ga bu 26 bo'lgan. Ha, bu 23 bo'ldi, xolasa. Mana 26 bo'ldi mana. Hurmatli do'stlar. Chiroyli mol bo'lgan. Yelini ham bir dunyo buni. 30 ta bersa kerak, emcha. Yamolgan shaxs mollar, mana shunaqa ostonadagi mollar, hammasini bugun kelgan mollar ham. 30 ta dinamay beraman, emcha. Teruk. Yuringchi, mana mollar ko'rsatib o'taylik. Hurmatli do'stlar, yangi mollar kelgan, mana ko'rdingiz. Mana birinchi qorilar, aka. Mana birinchi qora. Ha, 20 taga beraman hammasini. Aha. Mana birinchi qora. Sotkalarni qarayapman. Yetib kelyapti mollar, mana. Mana, aka. Nechta pul qilib berasiz? 23 ming qilib beraman. 23 ming kami bor. Soda qolinadi. Kevursin molni ko'p. Bu birinchi qorin. Qorasi bu yo'q. Bolani ko'ryapsiz ham qimirlayapti. Mana shunda qimirlayapti. Bunisi ham birinchi qorin. Bu ham birinchi qorin. Birinchi qorin. Mana turgan Jamol aka. Bunisi tutman aka. Mana bolasi yotibdi. Bola ham go'zal. 18 ta 20 ta beryapti. Mana bolasi. Qunajimmi? Qunajim. Bu qacha bu? Bu qacha? Mana, aka, anaqasini ko'rsatib ham qo'yamiz mana, aka. Bu qacha ekan. Hurmatli do'stlar, bu yerda mana variantlar, bularni abitdan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana o'zi ham tuqqanmi, Halbek? Birinchi qoringi bo'ladi ham, aka. Mana bu qas. Ha, yetib kelyapti. Ikkalasi ham bor, bo'ldi. Yaxshi xudo xolasa. Sayyoman, hurmatli do'stlar, bu yerda sotilganlar mana Halbek firmasida. O, tika turgan mol mana yotyapti-ku. Mana shu necha pulga qilib berdingiz? Yotganmi? Ha. 19 ga berib yuborildi. 19 millionga berib yuborilgan mol. Juda ham go'zal. Hamma sotilgan jamolga bo'ldi. Bittami shved germaniyski bor, keyin shoh rossiyskim bor. Aha. Qolgan sotilib bo'lgan. Qolgan sotilib bo'lgan. Bir bir joyga sotdik 10 tasini 22 milliondan jamolga. 22 dan berib yubordingizmi? Ha, aslan. 10 tasini bir joyga berib yubordi. Kecha keldi, mana bugun sotilib bo'ldi. Gap yo'q. Nechtadan sotdik endi ular? 25 ta. 25 tadan sotdik. Hurmatli yurtdoshlar, kelaverasizlar, Halbek firmasida mollar arzon bo'lib ketibdi juda ham.